Mana bu yığma qoramızı, mana ensiz yuqqagini mana hozir buni ochamiz. Birinchi bir'ini sal ko'tarib qo'yamiz, ikkinchi yog'ini ko'tarib, tortib olib, ham ikkita yoni. Keyin ikkinchi tarafini ko'taramiz. Oyoqlarini ochamiz. Bu oyog'ini ham ochamiz. Mana yonida 3 ta tili bor. 1, 2, 3. Bu 3 ta tili mana bittasi bu yoqqa, ikkinchisi bu yoqqa, uchinchisi o'rtaga ilinadi. Keyin ikkinchi tarafi. İkincisi ham xuddi shunaqa. Mana ildik qoramizi. Mana tayyor. Endi buni yana qaytarib bemalol ishlab qo'ygandan keyin yig'ib qo'ysa bo'ladi. Mabodo kerak bo'lsa chorsida jarro orqasida tungachilar qatorida 8-inchi do'konda har xil razmeri bor. Uzunligi har xillari bor mana. Ensiz ma'lumotlar uchun telefonlar ham bor. Adresi yetdi telefon kerak emas endi.